oldingi darsimizda ko'rdingiz biz birorta bir, bir sahifaga o'tganimizda turli xil yangilanishlar yuzaga keldi va bizga bu kerak emas ya'ni biz yangilanishsiz turli xil sahifalarga sayr qilishni xohlaymiz misol uchun mana bu yerda aboutni o'chirib homega boradigan bo'lsam bizda yana yangilanish yuzaga kelyapti va bu bizga to'g'ri kelmaydi hozircha demak buni yechimi qanday apga o'taman bu yerda mana ko'ryapmiz reack router domni olib kelyapman bu v olti deb yozganim ucha nuqta qo'yib qo'ysam ham bo'ladi ya'ni v oltidan balandroq versiya bo'lishi mumkin ya'ni shu v oltiyu to'rt oltiyu o'n bir va hokazo bizda navbar bor va bu yerga keling a tegi yozaman va a tegiga birinchi home undan keyin yana a tegi va bu yerda about va oxirgisi kontakt saqlab natijani ko'radigan bo'lsam bizda mana home about contact chiqyapti va about o'tadigan bo'lsam about kontakt o'tadigan bo'lsam kontakt chiqishi kerak lekin hozircha bizda chiqmayapti sababi biz mana bu yerga hech narsa yozmadik slash qo'yamiz bu yerga about deb yozamiz bu yerga esa contact deb yozamiz ontakt saqlab ana endi boshqatdan qiladigan bo'lsak aboutga o'tganimda about kontaktga o'tganimda kontakt lekin yana so'rov yapti yandi yangilanish yuzaga kelyapti va bu oddiy html javascript saytlarida nima farqi bor deyishingiz mumkin va bizga juda sodda bitta narsa kerak ya'ni link degan narsa link bu link mana shu brauzer router bilan o'ralmagan narsa ichida ishlamaydi ya'ni tashqarisida ishlamaydi doim brauzer router ichida bo'lishi shart va biz a tegini aynan mana shu linkka o'zgartiramiz ya'ni bu tomonni ham link deb a tagini ana endi biz linkka o'zgartiryapmiz buni ham buni ham o'zgartiraman ya'ni bu tomonini ham bu tomonini ham o'zgartirdim va albatta bu yerdagi fni ya'ni hfn biz toga o'zgartiramiz va saqlaymiz ana endi natijani ko'radigan bo'lsam bizda home about contact va hech qanday bu yerda sahifa yuklanganda yangilanish yo'q bizda juda ham tezlik bilan o'tyapti ajoyib va bizga buning uchun link yordamga keldi shunqa gaplar endi biz bu yerda element bo'limini ko'radigan bo'lsam had ichida emas badi ichida div va bu yerdagi divni ochadigan bo'lsak bizda navbar novbarni ochadigan bo'lsam e'tibor bering bizda hech qanaqa link emas bu yerda qaysi kelyapti a tegi kelyapti ya'ni jsx o'sha bable orqali tarjima qilinayotganda bizga compile bo'layotganda a tega bo'lib link o'tyapti Xo'p, bizda linkdan tashqari linkdan tashqari navlink degan narsa ham bor ya'ni buni e qilib nav link degan narsa ham bor bu link bilan link bilan bir xil ishlaydi lekin biroz kuchliroq qanaqa keling buni o'chiraman va nav linkni olib link bilan almashtiraman qo'ydi hop now link bu yerga ham now link va bu yerda ham now link buni to'g'irlab qo'yamiz link hop now link bo'ldi va ana endi ap ssga o'tamanda mana bu yerga now ichidagi a tegiga aktiv degan klass qo'shilsa yoniga unda mana bu o'zgarishlar bo'lsin ya'ni color oq ok bo'lsin background color qora bo'lsin va text decoration none bo'lsin upg o'tadigan bo'lsangiz aytishingiz mumkin a tegi qani deb bu narsa compile bo'lib o'sha natija brauzerga borganda u a tegi bo'lib boradi va shuning uchun bizda a tegi deb yozilgan CSS da. endi saqlayman natijani ko'raman e'tibor bering bizda orqasi ok o'sha qora ichi oq bo'lyapti bunga bosadigan bo'lsam bu bunga bosadigan bo'lsam bu e'tibor bering o'zgarish ajoyib ya'ni bu cjavaskriptda qilinardi oldin lekin react bizga o'zi zo'r qilib bajarib beryapti xo'sh nima bo'lyapti bu yerda natijani ko'radigan bo'lsak bizda a tegi va hozir biz home pageda turibmiz mana va home pageda turganimiz uchun navlink o'zi aktiv degan klass qo'shib beryapti va sssda aytilganidek agarda aktiv degan klass qo'shilsa a tegiga unda mana bu ma'lumot bo'lsin ya'ni mana bu ko'rinishda olsin navlink aynan mana shu aktiv nomli klass qo'shib beradi linkka nisbatan foydasi shu mana bunda aktiv bunada endi klass yo'q va buni bosadigan bo'lsam endi bunda aktiv a tagida va ularda aktiv yo'q aynan navlink bizga shu imkoniyatni beradi va biz link va navlink orqali shu imkoniyatga ega bo'lamiz va sayt yangilanmadi hech qanday boshqacha bir o'zgarish bo'lmadi keyingi darslarda ko'rishguncha hammaga rahmat hozircha shu edi kanalga obuna bo'lib layk like, koment va hokazolarni yozib qo'ying agar nima koment yozishni bilmasangiz tushundim deb qo'ysangiz albatta har biriga javob beraman savollar bo'lsa telegramga o'tib telegramda guruh bor ahror community ana shu communityga yozsangiz deyarli hamma savolingizga javob berishga harakat qilamiz hammaga rahmat keyingi darsda ko'rishguncha